Ichki ishlar vazirligining 1-sonli Toshkent akademik litseyi. Uning asosiy vazifasi ichki ishlar organlari xodimlari uchun zarur bo'lgan yuksak vatanparvarlik va ma'naviy axloqiy fazilatlarga, dastlabki kasbiy bilim va ko'nikmalarga ega aqlan va jismonan yetuk yoshlarni tarbiyalash, o'quvchilarni ichki ishlar vazirligining oliy ta'lim muassasalariga kirishlari uchun maqsadli chuqur tayyorlash hisoblanadi. Bu kabi vazifani hayotga tatbiq etishda akademik litseyning professor o'qituvchilari tomonidan yoshlarga vatanni sevish, jinoyatchilikka murosasiz qarshi kurashish borasida bilim va ko'nikmalar berib kelinmoqda. Kuni kecha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasida ushbu litsey tinglovchilarining bitiruv marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda ichki ishlar vazirligi hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati, faxriylar, aziz ustozlar hamda ota-onalar ishtirok etishdi. Tadbirda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari polkovnik Al-Ahmad Choriyev ishtirok etib, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining tabrigini o'qib eshittirdi. Tadbir ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Har bir bitiruvchi kelgusida tanlagan kasbining yetuk mutaxassisi bo'lib yetishishini o'z oldiga maqsad qilib qo'yganini yashirmadi. Akademik litsey bizga kelgusida ichki ishlar xodimi qanday bo'lishni, vatanga bo'lgan muhabbatni, vatan tuyg'usini o'rgatdi. Keyin mobaynida o'qigan bo'lsak, kamtarona mehnatlarimiz evaziga ichki ishlar vaziri tomonidan o'qishdagi muvaffaqiyatlar uchun ko'krak nishoniga va imtiyozli diplomga sazovor bo'ldim. Bu nafaqat meni yutug'im, balki ota-onamni va ustozlarimni yutug'i deb bilaman. Olgan bilimlarim, rahbariyatimiz tomonidan berilgan ko'nikmalar barchasini ta'sirida bugun aynan shu yerda imtiyozli diplom bilan tamomlayapman. Chinakam fidoi xodimlar bo'lib yetishimizga ishonaman. Kelajakdagi maqsadim eng avvalo ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga qabul qilinib, u yerdan fidoi xodim bo'lib yetishib chiqishim. Biz bu bitiruvdan so'ng mustaqil hayotga, ya'ni ichki ishlar akademiyasiga o'qishga kirib, O'zbekiston Respublikasiga, xalqimizga, prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Tadbir so'ngida tabrik uchun so'zga chiqqanlar bitiruvchilarga samimiy tilaklarini bildirib, ularning kelgusi o'qish va ishlarida, ichki ishlar organlari safida xizmat qilishdek maqsadlariga erishishlarida zafar va muvaffaqiyatlar tiladilar.